jasurlik tadbirkorlik va topqirlik kabi fazilatlar bugungi qozog'iston yoshlariga xosdir yangi avlodning yorqin vakillaridan biri qiran talabbek 23 yoshga to'lgan bu yigit video operator va rejissyor sifatida tanilgan yosh iqtidor sohibi hobbingizni daromad keltiradigan biznesga aylantiring shunda hech qachon yutqazmaysiz shiori ostida yashaydi 15 yoshida qiran moliyaviy mustaqillikka erishgan hayotdagi muvaffaqiyatlar muntazam mehnat tufayli kelishini yaxshi biladi bir kunda qiron bo'la solgan yo'qku muvaffaqiyat darrov kelmaydi unga erishish uchun ko'p ishlash zarur odamlar mening mehnatimni ellik ikkinchi rolikdan keyingina munosib baholadi ungacha natija va ijobiy baho berish hollari bo'lmasa ham tinmasdan mehnat qildim ellik ikkinchi video ko'zga tushdi odamlar darhol boshqa ishlarimni ham ko'ra boshladi va ularni yuqori baholadi shu tariqa har qanday mehnat erta yo indin bahosini topadi muhimi muntazam ishlash mindatli turda ko'rsatadi тек birinchisi ол berilmav ekkinchisi bir natijaga deyin жumыs жasov рафаил fathilyanov ham qiranning fikrini ma'qullaydi u o'z karyerasini batutchi akrobat sifatida boshladi hozir esa dyu sale afsonaviy sirki artisti to'g'ri pandemiya tufayli so'nggi olti oy davomida sirk ishlamadi yigit vataniga qaytdi va o'z biznesini ochdi bekor o'tirish unga to'g'ri kelmaydi 14 марта martdan buyon men qozog'istondaman ungacha umr bo'yi sport bilan shug'ullanganman qozog'istonga kelganimda bir muddat nima bilan shug'ullanishni bilmay yurdim so'ngra hech narsaga e'tibor bermay yemakxona ochdim keyin xayolimga yana bir qancha g'oyalar keldi bu loyihalar ochilish arafasida yoshlarga aytishni istagan eng asosiy maslahatim hech qachon mag'lubiyatga bosh egmaslik kerak chunki hayot davom etadi нужно идти вперед ведь жизнь на этом не заканчивается bugungi kunda yosh avlod muvaffaqiyatlari navqiron va mustaqil respublikamiz obro'yini ko'taradi